Qadrdonlar, hammalaringizga juma ayyomi muborak. Andijon mashina bozoridan chiroyli qilib bu qismga, xudo xolasa, Tiggolardan taqdim etamiz. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qo'yishingizni iltimos qilardim. Bozor, xudo xolasa, mana chiroyli ketyapti. Chiroyli qilib puli yengillaridan olamiz, xudo xolasa. Necha yili buni? 97-yilda ishlab chiqarilgan. Propani ham bor. Mon qaranglar, mana. Propanlari bor. Motor ходовой lar yaxshidir, a? Propani ham zo'ridan. Краска sichi, Hoji tog'a? 30% bor. 30% краска lari bor. Полик, чехол, lilolom, полик. Magnitofon, pult, mult, hamma yo'q bor ekan. Mana orqa ballonlari holati. Puli qanaqa? 1,5 kami bor, a? 1,5 ming dollar kami bor. Variant yo'qdir? Yo'q ekan, narx pulgacha 5 bo'lsa, narsa qilib beraveramiz. Bo'laveradi. 90lik. 90lik. 200 o'zi. 200 42 42 46. 46 raqamlariga 200 o'zi 42 46 ekan. raqamlariga murojaat qilishlar mumkin. Ummoni oling, keyin oqni oling. Bu ham sizdanmi? Nari ummo. Ha, narigisi. 630 ekan. Корейский ekan. Butun narsa. Корейский bu. Корейский. Pistonlari o'ta печать. Pistonlarigacha mana печать ekan, qadrdonlar. Mana shumi? Bu польский bu. Ha. Buni ham olib agar nima. Xo'p. Mon qarang, mana корейский ekan. Oldi chaklari joyida, motorlari. Польский ahlida. Ha. Генеральный chiqaradi, ha? Xohlagan dokument. Xohlagan dokument bo'lar ekan, генеральный chiqar ekan. Salonga keladigan bo'lsak, mana чехол, полик, linoleum, стойка, потолок, hamma yo'q joyida, magnitofonlarigacha bor ekan. Pechkalari ishlaydi. Pechkalarigacha ishlaydi ekan. Orqa ballonlari mana ko'rishlar mumkin. Стойка, потолок, xo'p, qozonlari. Bu nechi pul? 1400 dan tushib beraman ekan narx puli. 1400 dollar tushib berilar ekan. Ledlar qo'yilgan. Shahlari печать. Variant yo'qmi, Osh tog'a, bunga? Endi narx pulga. Naqdga Ha, narx pulga. chiroyli narxlarda qilib beriladi. Chiroyli o'tib beraman ekan. Nomeringizchi? 93lik 93lik 690 30 05. raqamlariga murojaat qilamiz. Qaysi? Bumi yo oxiridagimi? 96 корейский. 96 yana bitta mana корейский Tiggo'miz, qadrdonlar. Ko'rinishlari zo'r ekan mana. Ko'ringlar, hamma yo'q, yurish tur. Motor ходовой yaxshi. Ходовой, motorlari zo'r ekan, qadrdonlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Buni ham hozir chiroyli qilib, ballonlari ham yumshoq, yaxshi holatda. Salonlari tayyor ekan mana. Стойка, потолок, motor ходовой yaxshi. Mana ballonlari. Xo'p. Motor holati. Kuzov raqam бирка. Hamma yo'q joyida. Chiqim qilmaydi-da endi olib, ha? Bu nechi pul, Hoji tog'a? 1400 dollarga tushib beraman buni ahli. 1400 dollar tushib berilar ekan. Kelishamiz deyishyapti. Генеральный chiqadi. Bunga raqamingizchi? 93lik 93lik 690 690 30 30 05. Ozmoz 05. Ozmoz yetmasa kelishamiz, ha? Ha, kelishib olamiz. Xudo xohlasa. Qadrdonlar, Польский si ham bor. 2000. Ha, buni ham olib qo'yaymi? Ha. 2000-yil. Yaxshi motor ходовой lari, Osh tog'a? Go'zal, go'zal. Minib maza qiladigan mashina. Minib maza qilar ekan mana, qadrdonlar. Xudo xohlasa. Go'zal 2000-yil. Yil 2000. 30% краска si bor. Atroflarida 30% краска, чехол, полик, linoleum, стойка, потолок, magnitofon. Mana salonlari. Ko'rishinglar mumkin. Salonlari holati va mana orqadan ko'rinishlari, mashinani holati, qadrdonlar. Tiggo ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqamiz. Nechi pul deyapsiz, Osh tog'a? Buni 1,5 deyapti, kamaytirib gaplash, kamaytirib beramiz. 1,5 kami bor. Kami bor. Variant yo'qmi? Varianti yo'q ammo. Naqd pulga beramiz. Dokumentlar behijolat. Ya behijolat. Генеральный ham chiqaveradi, nimasi ham yo'q. Telefon raqamingizchi? 97 97lik 990 990 00 00 81 raqamlariga aloqaga chiqinglar. Chiroyli narxlarda qilib berishadi. Bosamiz gazini, qadrdonlar. Bozoringiz bersin. Qayerda? Aka, hozir bozorda shunday syomka qilib olay, chiqib ketyapti, turib olib berishim mumkin. Mana shu yerda turib turing bir 10 minut. Xo'p, biz esa davom etyapmiz. Xo'p, tiko ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa. Ostoqa nechi edi buni yili? 98 propan. Tiniq ekan oldilarichi. Tolskiy deb o'ylar ekan. Xo'p, balonlarga keladigan bo'lsak, mana holatlari. Salonga keladigan bo'lsak, mana chexol, polik, linoleum, magnitofon, bar, stoka, patolog, hamma jihozlari qilib qo'yilgan. Mana salon. Balonlari. Xo'p, qadrdonlar, mana qozonlari, propan. Yaxshi. Nechi pul tog'a bu? Yarim kami bir ekan. 2,5 kelishtiramizmi? Generalniy chiqadimi? Bizni ashula biladi. Generalniy доверенность chiqadi. Bir 5-600 puli borga variantga chiqmaydimi? Uyda Variant yo'qmi, hoji aka? Qaysi nomer qo'yamiz? Nomerni qaysi birida? Telefon nomer. 93lik 690 30 05 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Gazlarigacha bor, ha? Aloqaga chiqaverasizlar. Qani bir yangiliklarimiz bormi yana? Menda 5 tane bo'ldi meniki. Xudo xohlasa aloqaga chiqamiz. Bozor xudo xohlasa mana avjida. Hoji tog'a, bozoringiz bersin. Nechi buni yili? Yili 2001. Tiniq ekan bu ham, ha? Mana akalar, faralarigacha tiniq turibdi, mashinani ko'ringlar. Bardovoydan minaman degan obunachilarimizga. Balonlar pashti yangi. Salonga keladigan bo'lsak, mana chexol, polik, eshiklarigacha mana chiroyli qilib qo'yilgan, rullarigacha chexollar qadab qo'yishibdi. Barlari bor, stoka, patolog, magnitofon. Mashinaga qarab qo'yilgan, xudo xohlasa. Xo'p, chaklari joyida. Ko'p qolaman. Nomeringizni aytib boring. 90lik 200 42 46. Nechi pul, hoji aka? Ha, buni 2000 dan tushib beradi. 2000 kami bor. Generalniy chiqadi? Xo'p, generalniy chiqar ekan. 2000 dollar kami bor ekan. Mana salonlari. Приятный, chiroyli, аккуратный. Tayyor ekan mashina. Mana orqadan ko'rinishlar. Tayyor, xudo xohlasa. Ko'ringlar, gap yo'q. Hafsala qilishgan mashinaga. Generalniy chiqar ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Minarman ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa. Bozoringiz bersin. Chiqarib qo'yaman. Bu sizlardanmi bu? Qo'yamizmi? Nechi yili? 98-yilda ishlab chiqarilgan. Qadrdonlar, Tiko ishqibozlari. Generalniy chiqsa kerak, aka. Motor hadovilari yaxshimi? Motorlari yangi qilib bo'lgan ekan. Chexol, polilar qilingan, salon, magnitofon, stoka, patolog. Xo'p. Oldi, orqa butun deb aytib o'tishyapti. Xo'p, yumshoq balonlari, motorlari holati mana kuzov raqam, birka, mirka. Xo'p, holatlari. Puli nechi pul buni? Puli 16 dan o'tgan. 16 kami bor. Kelishtirib beramiz, aka. Variant yo'qmi? Uzog'i bir oyga. Bir 500 puli bo'lib, bir oyda uzib yuboraman desa beramizmi? Kelishamiz, a? Telefon raqamingizchi? 94lik 130 03 23 raqamlariga murojaat qilishinglar mumkin, qadrdonlar. Bosib tashlaymiz gazini. Xo'p. Biz esa davom etyapmiz. Avtomat. Avtomat korobka. Minaman degan obunachilarimizga to'rtta yumshoq balonlari bilan hozir egalaridan ma'lumotlarni olamiz. Hoji tog'a, charchamayapsizmi? Keling uka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Sizmisizlar? Avtomat. Necha yili buni? Bu 97. Koreyskiymi? Koreyskiy. Rullar qo'yilgan. Rol Avtomat. Nexia 3'niki. Aha. Akkumulyator, balon, коробка, hamma yo'q. Motorlar ochilmagan, 275 ming yurgan. Пробег halol. 175. Пули чехол lar qilingan. Пули чехол lari mana ziston. Ha, mana. Nechi pul bu, Hojat og'a? Buni 3,5 ming dollar baho aytyapmiz. Kami bor. Bor kami. Barter bormi bundaroq tekovlarda? Ha, bo'ladi. Kelishamiz. Kelishamiz. Ha, olaman. Bo'laveradi, hozir nomer Motorlar so'rayman. ochilmagan. Xo'p. Buni qarang, mana balonlari ham yangi. Bu nomerchi? Nomer so'rayman oxirida. Oxirida so'rayman. Ledlar qo'yilgan. Chaklari mana kuzov raqam, бирка motorlari holatlari ko'rishlar mumkin. Koreyskiy avtomat. Bunaqa mashinalar kam, lekin so'raysizlar, sizlar uchun xudo xohlasa. Yurishlarini qarang buni. Xo'p, Nexia rullar qo'yilgan, Nexia 3 rullar. Oynalar, стеклоподъём, xo'p, электропакет. Orqa balonlari, orqadan ko'rinishlari mana. Koreyskiy avtomat. Osh tog'a, nechi pul bu? Pulini 3,5 ming kam. Kelishamiz. Qaysi nomerlarga aloqaga chiqsin? Hop, 50lik 50lik 515 515 29 21. 29 21 kelishtirib beramiz. Kelishtirib ber. Barter mundaroqdagi yo'llarga bor. Bozoringizni bersin. Xo'p. Xo'p. Xo'p, mayli. Generalniy chiqaradi bunga. Chiqadi. Qadrdonlar, aloqaga chiqamiz. Xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib berishadi. Avtomat коробка mashina. Nechi yili? Yil aka 97. 97-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlar noldan qilingan. Motor Коробка noldan qilib ходовойлari qo'yilgan. qilingan. Коробка ходовой qilingan. Ходовой lar qilib qo'yganmiz. Коробка larda ish yo'q. Turishlari ham tekkiz u mashinani. Ey, gap yo'q. Gazni qo'yadi, propan bor. Propanlari ham bor. Gazni qo'yadi, minadi, bo'ldi. Bir variantga ham beramizmi buni? Variantga ham 1000 1200 puli borga bera olamiz. 1000 1200 puli borga ketaverar ekan, qadrdonlar. Mashinani hozir bitta chiroyli qilib обзор qilib, sizlarga ma'lumotlarni beray. Mana ko'rinishlari, salonlari, xudo xohlasa yaxshi, стойка lari, потолок. Chaklarini qarang. Shunaqami to'ralasi? Qarab chiroyli qilib minilgan. Xo'p, 760 ming пробег. Mana balonlari, choplarini ham ko'rib ko'rasizlar. Сварка ulangan joylari yo'q ekan. Chirimagan. Chirimagan ekan. Taglari ham. Propan bor, самое главное. Kuzov raqam, бирка oldi подрамник lari. Xo'p, усилитель lari. Go'zal. Mana qarang, mana qadrdonlar. Generalniy chiqadi. Notariusda pul sanab. Notariusda pul sanalar ekan, qadrdonlar. Mana bu tomonlarni ham ko'rsatay. Chaklarni ham ko'rsatib. Qani? Voy, молодец. Taniq turibdi. Qozonlarini ko'rsatamizmi? Propan, qozonlarini qarang buni. Молодец. Chirimagan, kaltak Chirigan, ulangan joylari yo'q. Kaltak yemagan. Hamma yo'g'i mana ko'rib turibsizlar o'zini герметика sida. Nechi pul o'zi buni puli? Buni 2400 dan tushib beramiz. 2400 kami bor. Nechi pulga bermadi sir bo'lmasa agar? 1900 1800 ga bermadik. 1800 1900 ga berishmayapti ekan. Xudo xohlasa beramiz a? Beramiz. Xo'p, hamma dokumentlar bo'ladi. Aloqaga chiqamiz. 1000 puli bor variantga kelishaveramiz a? Telefon raqamingiz 99 99lik 973 973 81 83. 81 83 raqamlariga aloqaga chiqamiz.